Mana отопление ni o'rnatdik. Yonish zo'r. Datchigi 58 gradus bo'ldi. 20 minutdan beri yonyapti. Mana asoslarni yog'ini yonish darajasi. Yonishi zo'r. Shu eshigini ochganda sal pufak turar ekan. Changir ekan, nasosni o'chir, ventilyatorni o'chirib, ko'mir po'mir o'tin po'tin tashlab, yana ventilyatorni ishlatib qo'ysa bo'ldi ekan. Shunda hech bola urmar ekan. 58 gradus. Trubalari issiq уже. Слив i ham issiq. Молодец. Yagona mana pechkaga gap yo'q.